salomlarimga yetib borsa. Tilagim doim yoningda ko'p omad bo'lsa. Yuzingda kulgu, diling shuh-shodon yursa. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et. Seni chindan sevgan faqat men bo'laman. Sen meni tabriklamasang ham, men seni tabriklayman. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et. Dunyo turguncha tur, xubmi asalim. O'z baxtingga o'zing sog' bo'l asalim. Shu o'tkinchi hayotga yor bo'l asalim. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et. Akangga salom, senga meni yubga yarashibdi. Bu hayotda seni shu yo'lga kirgizibdi. Bu so'zlardan ko'nglim yomon og'rib ketdi. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et. Go'zallik seni doim yoningda bo'lsin. Ishingga omad, ishingni rivojini bersin. Yoningda doim pul va tillolar bo'lsin. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et. Dollarlarni yaxshi ko'rasan, ko'p dollarlar bo'l. Shu dunyoda o'ynab kul, shuh-shodon yur. Hozir baxtlimisan? Asalan bir o'ylab ko'r. Ey bevafo qiz, tabrigimni qabul et.